Prezidentimizning shu yil 5-fevraldagi 19-sonli farmonlari bilan tanishar ekanman. Maktabgacha ta'limning bir vakilasi sifatida ko'nglimda bir qator iftixor tuyg'ular uyg'ondi. Aytishim joiz, mazkur farmon tugal mazmun mohiyati bilan ta'lim-tarbiyani yanada rivojlantirishga qaratilgan. Ayniqsa, undagi yangi avlod bog'chalari tarmog'i faoliyatini 2026-2028-yillar mobaynida har bir viloyat markazida bittadan yo'lga qo'yilishi, eng avvalo mamlakatimizning har bir hududida bittadan namunaviy, zamonaviy, ayniqsa xalqaro andozalardagi ibrat maskanlari ro'yobga kelayotganidan darak bermoqda. Jumladan, Namangan viloyatida 2027-yilda tashkil qilinishi rejalashtirilayotgan ushbu bog'cha davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti sifatida faoliyat olib boradi hamda ilg'or xorijiy tajribalar asosida o'yinga asoslangan ta'lim va tarbiya jarayonlarini amalga oshiradi. Shuningdek, ushbu bog'chalar hududidagi boshqa bog'chalar uchun namuna bo'ladi va tajriba almashish imkoniyati yaratiladi. Ayniqsa, yangi avlod bog'chasi qoshida bolalarni rivojlantirish innovatsion markazlari tashkil etilishi ham bolalarning yoshi va rivojlanish bosqichlariga mos ravishda ijod va san'at, fan va matematika, jismoniy faollik va sarguzasht, til va tasavvur hamda robototexnika va ilk algoritmlash yo'nalishlarida tematik o'yingohlar tashkil etiladi. Shuningdek, ularda simulятsion vaziyatlar orqali bolalarda kasblarga qiziqish uyg'otish, ekologik madaniyatni shakllantirish kabi yo'nalishlar bo'yicha ta'lim-tarbiya jarayoni ham amalga oshiriladi. Bundan ham quvonarlisi, sohaviy oliygoh, malaka oshirish va ilmiy tadqiqot muassasalari bilan birgalikda ilg'or pedagogik texnologiyalarni ishlab chiqish yuzasidan tadqiqotlar olib boriladi. Ularning natijalarini pedagoglar va ota-onalar o'rtasida ommalashtirish bo'yicha choralar ko'riladi. Yangi avlod maktabgacha ta'lim tashkilotlarida faoliyat yuritadigan rahbar va pedagogik xodimlar, jismoniy tarbiya yo'riqchilari, musiqa rahbarlari, psixolog va tarbiyachi yordamchilarining ta'rif stavkasiga nisbatan 20% miqdorida davlat budjetidan ustama beriladi. Mazkur jarayonlarning barchasi mamlakatimizning ta'lim tizimida butunlay yangi iqlim paydo bo'layotganidan farzandlarimizning istiqboli hozirgidan-da yuksak darajalarga ko'tarilayotganidan darak bermoqda.